Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, kanalimiz obunachilari, akalar sizlarga xudo xolasi bugungi videomizda Farg'ona viloyati Marg'ilon shahridagi kombinat o'rtin qo'y bozoridan bozorimiz narxlarini, ya'ni to'g'rirog'i qo'chqorlarimiz narxlarini qo'ldan kelgancha sizlarga chiroyli qilib ko'rsatib, telefon nomerlarigacha qo'yib ketamiz. Kanalimizda mehmon akalarimiz obuna bo'lib, qo'ng'iroqchalarni bosib, videolarimizni yoqsa layklarni tirsillatib bosib qo'ysanglar, biz sizlarga qo'ldan kelgancha hamma bozorlarga chiqib sömkalarni qilib berishga harakat qilamiz. Haftamiz kunini aytib o'tadigan bo'lsak, haftamiz kuniga shanba. Xo'p, sanasi 7-yanvar sanasiga bu videolarimiz tayinlayapti. Ertaga xudo xolasa yakshanba ko'proq qo'chqorlarimiz, sog'liqlarimizdan ham chiqadi. Sog'liqlar o'sha yana bolalar so'ragan akalarimiz uchun harakat qilamiz qo'ldan kelgancha. Bo'lmasa sizlarda ko'p kuttirmasam biz videolarimizni mana shu qo'chqorlarimizdan boshlab olsak, ular nechta sonaki? Ular soni 23 ta. 23 ta общий. Bular donaga aytasizmi aka yo optimga ham aytilaveradim agar optim kelishadigan akalarni. Endi 8tasi alohida. 8.5 million deyapti. 8ta 3.5 milliondan kami bor. Qolgan 15tasini 2.5 million kami bor. 2.5 endi mondaqalari 2.5 milliondan kami bor. To'g'rimi? Bular nechta kilo bor aka trivestlari? Tortib ko'rdingmi? Bular endi 60-55 kilo atrofida. Narxlar kelishtirilsa bo'ladi aka. Aloqaga chiqib kelishlar akalar, bozorda narx qo'yaptilar. Yoshlar qanaqa bularda aka? 2.900 dan bo'lsa berib yuboramiz. 2.900 dan. Mana shu kattalarini. Hammasi 8. Telefon nomerini qiziqqanlar, telefon nomeringiz aka? 99lik 673 1319. Har kichkinalarni necha pul qilib berasiz aka? Yopishtirib aka, bo'ladiganlari. Kichkinalarni 21 dan bo'lsa berib yuboramiz. 2.100.000 so'mdan berib yuborasiz. Qatti qo'ylar bilan o'zi aka? Surxondaryoni qo'chqorlari. Mana sizlarga mana shu voha tomonidan kelgan qo'ylarimizdan ko'rsatyapmiz. Bular ham sizlardanmi aka? Boshqalardan bo'ldi. Mana jonivorlarni qarang, chiroyli narsalar. Bu yerda ham sizlarga qo'chqorlarimizdan ko'rsatib o'tsak. Mana jonivorlarni qarang. Assalomu alaykum. Aka, bular narxi necha puldan? Qo'chqor 3.5 dan kami bor. Jonivorlar. Bularda 3.5 dan kam bor ekan semiz narsalardagi. Hurmatli obunachilar, endi sizlarga kattaroq variant qo'chqorlarimizdan ko'rsatib o'tsak, mana qarang, juda chiroyli narsalar ekan. Trivestlarni tortib ko'rganmisiz? Bu qo'chqorlar trivestlarni tortib ko'rgan. Yo'q, tortib ko'rmaganmiz. Tortib ko'rdim. Nech kilo bor bular taxminan? 75 kilo atrofida, 75 kilo tepa. 75 kilo atrofi, 75 kilo tepasidagi qo'chqorlar. Bularda nech puldan qilib beramiz? Ha, 4.300.000 dan bo'lsa sotaman. 4.300.000 dan bo'lsa sotiladi. Kam bormi bo'lishi? Vodiy zonasiga olib borib berish o'zimdan. Aha, vodiy zonaga olib borib berish. Bepulaga. O'zimiz Surxondaryoni qo'ylarimi? Surxondaryoni qo'ysan, 11 oylik qo'zi bular. 11 oylik qo'zlari. Telefon nomerlarini qoldiraylik qiziqqan akalarimiz. 99lik 393 4169. 4169. Mana ularni qarang. Mana shu sarada o'zini necha pul qilib beramiz? Buni o'zini yakka. Mana shu sarada 700 ming bo'lsa beraman o'zini. 4.700. Mana akalar aloqaga chiqib. Boshidan lekin qo'chqorlarimiz juda semiz ekan akalar. Akalar, sizlarga qo'chqorlarimizdan ko'rsatib o'tsak, hozirda ko'rsatganlarimizdan kichikroq variantlari. Bular qo'za aka. Necha oylik bor bular? 7 oylik qo'ziq qo'chqorlarimiz. Hozirda etlari semiz ekan. Agarda hisob marosimga oladigan bo'lsangiz, 30 kilodan tepa bo'lsa kerak go'shtlari ham. 35 kilodan. 35 kilodan. Jonivorlar zo'r semiz ekan. Ularni qaranglar. Yana bog'siz, lekin yana o'sadigan qo'chqorlarimiz. Nech puldan aytilyapti bular? Hammasini. 2.400.000 so'mdan hammasini suvda bo'layapti ekan. Berilgan yo'q ekan akalar. Ustiga ursa beriladi endi aka. Qiziqqanlar telefon nomer qoldiraylik aka. 93lik 303 3707. Agar hammasini olsa dastavkasi ichida qilib bera olamizmi aka? Hammasini olsalar dastavkasi ichida qilib bera olar ekan. Hurmatli akalar, boqadigan qo'chqorlarimiz tomonga o'tib oldik. Qirg'iziston, Tojikistondan olib kelgan akalarimiz qo'chqorlarni boqishga tayyor qilib qo'yishibdi. Son nechta bularda aka? 14ta. 14ta.
Bu sarıqlardan bitta ko'ringlar, boqadigan akalarimiz bir xilda oladigan bo'lsiz. Chiroyli narsalar ekan. Bir 7 oylik bormi bular aka? 10 oylik. 10 oylik. Sarıqlar 10 oylik. Hammasi bir xil. Etlari yaxshi, lekin hozirda yana boqsiz boqadigan qo'chqorlarimiz ekan. Nechta bundan qilib beriladi bular aka? Optungi 26 dan. Optungi 26 dan. Mash sarıqlarni o'zini olsa nechta qilib berasiz? Bo'ladigan narxlari aka? 26. 26 dan. Dastlabkasi chida qilib beriladi. Dastlabkasi bor. Dastlabkasi bor. Qatta olib kelgansiz bulardagi? Bular Bishkekdan kelgan. Bishkekdan. Bunaqa hisobda. Bishkekdan keltirilgan bular Edelbay zotidan. Qo'chqorlar 10 oylik bor ekan. Telefon nomerlarini qoldiringlar aka. 95lik. 91. 2-25. 25. Nariyada kattalari bor ekan, ularni ham o'tib ko'rsatamiz. Hozir bular yana kichikroq va mana shunaqa variantdan ko'rsatib o'tsak. Son nechta bularda aka? Assalomu alaykum. Son nechta bularda aka? Bitta 9 ta. 9 ta ekan. Ular nechta bilan qilib beramiz? Optimal degan kelamiz. Ular optimal deganlar 2 milliondan qilib beramiz. 2 milliondan qilib beriladi. Ular qayerdan kelgan aka qo'chqorlar? Ular Qirg'izistondan kelgan. Qirg'izistondan kelgan boqadigan qo'chqorlarimiz. Telefon nomerlarini qoldiringlar aka qiziqarlilarga. Telefon nomerlarini qoldiring. 95lik. 95lik. 091. 091. 25 25. 25 25. Ular nechta bilan qilib beriladi? 1.5 milliondan qilib beriladi. Dastlabkasi chida qilib berilaveradi? Dastlabkasi qilib beramiz. Gapingga ishonma, o'g'irlab bergan ham bermaydi. Nechta pul bu aka? O'g'irligiga bilinib qoladi. Qara endi o'zi. Nechta pul qilib beramiz bularda aka? Ularni 2 milliondan qilib beramiz. 2 milliondan qilib beriladi. Ota mashina. Qisqalar telefon nomerini qoldirib qo'yinglar aka. 99. 99lik. 846. 846. 47 79. Hurmatli obunachilar, mana endi optim joyidan olaman degan akalarimiz uchun cho'pon akalarimizdan zominda qo'chqorlaridan mana qo'zi qo'chqorlaridan. Ular necha oylik bor aka qo'chqorlarimiz? 8 oylik qo'chqorlarimiz. Jonivorlarni qaranglar, juda chiroyli ekan. Bu yerda endi mana bu kattaroq variant ekan, bag'iga boshqacha narx aytamizmi aka? Nechta bundan qilib beramiz bularni? Optim oladigan akalarimiz. 3 tadan kami bor. Bor. 3 tadan kami. Suvda bo'layotgani bo'ldimi aka ichida? Suvda qilgan yo'q. Endi xudo xolisa. Endi misol telefonda aloqaga chiqadigan akalarimiz o'ylanishatda nechta pul qilib berar ekanlar, o'sha sotishingizdan. Hozirroq balad aytsangiz, ozgina kechiktirib beradigan qilib aloqaga chiqishar xudo xolisa. Nechta pul? 3 tadan kami bor. Ha, kami bor. Xudo xolisa bo'ldi. Telefon nomerlarini qoldiringlar aka. Hamma jonivorlarni qaranglar. Alloh xohlasa mana shu qo'llarimizdan videolarimizni tugatamiz. Ertaga xudo xohlasa sizlarga bundan ham chiroyli to'g'riroq ma'lumotlarni yetkazib berishga harakat qilamiz akalar. Albatta kam bor, aloqaga chiqsangiz akalarimiz tushib berishadi. 99. 99lik. 504. 504. 42 16. 42 16. Kami bor ekan akalar.